Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. O'zbekiston delegatsiyasining Kobulga tashrifi tafsilotlari ochiqlandi. Avvalroq O'zbekiston prezidentining tashqi siyosat masalalari bo'yicha maxsus vakili Abdulaziz Komilov boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi amaliy tashrif bilan Afg'onistonda bo'lgani haqida xabar berilgan edi. Muzokaralar chog'ida o'zaro savdo-iqtisodiy aloqalarni kengaytirish, Afg'oniston hududi orqali turli tranzit yuklarini tashish hajmini oshirish kabi masalalar muhokama qilingan. Muhim transport energetika loyihalarini amalga oshirish, xususan Termiz, Mozori Sharif, Kobul, Peshovar temir yo'lini qurish va yana qator masalalar ko'rib chiqilgan. Shuningdek, muloqot chog'ida ayollar huquqlarini hurmat qilish va himoya qilish, qizlarning Afg'onistonda ta'lim olishini ta'minlash, shuningdek, Termiz shahridagi ta'lim markazi negizida afg'on kadrlarini tayyorlash zarurligi ta'kidlangan. Uchrashuvlar doirasida suv, energetika sohasidagi hamkorlik masalalariga alohida urg'u berilgan. O'zbekiston va Vietnam Toshkent viloyatida yirik zavod qurishni rejalashtirmoqda. O'zbekiston investitsiyalar, sanoat va savdo vaziri Laziz Qudratov Vietnam kompaniyasi direktori bilan video konferensiya shaklida muzokaralar o'tkazdi. Uchrashuvda 125 million dollarlik tez tayyorlanadigan oziq-ovqat mahsulotlari, alkogolsiz ichimliklar, quritilgan sabzavotlar, chipslar ishlab chiqaradigan yirik zavodni qurish bo'yicha navbatdagi tadbirlar atroflicha muhokama qilindi. Loyiha Toshkent viloyatidagi Angren erkin iqtisodiy zonasi hududida amalga oshirilib, 800 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Muzokaralar chog'ida vietnamlik hamkorlar kompaniya mahsulotlarini qabul qilish va O'zbekiston hamda Markaziy Osiyo mamlakatlari bozorlariga tarqatish maqsadida Toshkent viloyatida logistika markazi faoliyatini tashkil etish bo'yicha olib borilayotgan ishlarning joriy holati haqida ham so'zladi. O'zbekiston tomoni kompaniyaning mamlakatdagi sarmoyaviy tashabbuslarni amalga oshirishda yordam berishga tayyor ekanligini bildirdi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi ro'zadorlarga sog'lom ovqatlanish bo'yicha tavsiyalar berdi. Xabarga ko'ra, Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan ro'zadorlar uchun sog'lom ovqatlanish yuzasidan ishlab chiqilgan tavsiyalarga amal qilib, ortiqcha vazndan xalos bo'lish, qon bosimi va organizmdagi xolesterin miqdorini pasaytirishga erishish mumkin. Xususan, kunduzi havo harorati yuqori bo'lgan paytda salqin va soya joylarda qolish hamda quyoshda uzoq yurmaslik tavsiya etilgan. Shuningdek, iftorlik va saharlik oralig'ida ko'p miqdorda suv ichish maqsadga muvofiq. Chunki kunduzi havo harorati yuqori bo'lishi ko'p ter ajralishiga sabab bo'ladi. Shu bois kun davomida yo'qotilgan suyuqlik o'rnini qoplash ehtiyoji yuzaga keladi. Buning uchun esa kamida 10 stakan suv ichish tavsiya qilinadi. Tarkibida kofein mavjud bo'lgan kofe, choy, kola kabi ichimliklardan voz kechib turgan ma'qul deyiladi xabarda. Shu bilan birga kun davomida juda ko'p harakat qilish organizmning ko'p miqdorda suv yo'qotishiga olib keladi. Ammo kuni bo'yi harakatsiz o'tirish ham tavsiya qilinmaydi deyiladi vazirlik tavsiyasida. O'zbekistonda keyingi uzoq dam olish kunlari qachon bo'lishi ma'lum qilindi. Prezidentimiz 2022 yil dekabr oyida rasmiy sanalarni nishonlash davrida qo'shimcha ishlanmaydigan kunlarni belgilash va 2023 yilda dam olish kunlarini ko'chirish to'g'risidagi qarorni imzolagan. Hujjatda haftasiga 6 kun ishlaydiganlar uchun 24 aprel qo'shimcha ishlanmaydigan kun bo'lishi aytilgan. Bundan tashqari 2023 yilda haftasiga 5 kun ishlaydiganlar uchun dam olish kuni 29 aprel shanba kunidan 24 aprel dushanba kuniga ko'chirildi. Shuningdek, bu yil O'zbekistonda Ramazon oyi 23 martdan boshlandi. Xabarga ko'ra, Ramazon hayitini nishonlash 22 aprelga to'g'ri keladi. Eslatib o'tamiz, davlatimiz rahbari 2021 yil fevral oyi boshida tegishli qarorni imzolagan edi. Unga ko'ra, asosiy bayram kunlarida o'zbekistonliklar kamida 3 kun dam oladi. Shu tariqa Ramazon hayitida ham o'zbekistonliklar kamida 3 kun dam olishi mumkin deyiladi xabarda. O'zbekistonning global terrorizm indeksidagi o'rni ma'lum qilindi. Indeks 2007 yildan buyon sodir etilgan terakt va halok bo'lganlar soni bo'yicha ma'lumotlar asosida hisoblab chiqilgan. Xabarga ko'ra, eng yomon terrorchilik holati Afg'onistonda qayd etilgan. Shuningdek, indeksda Markaziy Osiyodagi vaziyat ijobiy baholangan. O'zbekiston mazkur reytingda 70-chi o'rinni egallagan. Tojikiston esa 50-chi o'rinda. Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkmaniston 93-chi o'rinni o'zaro bo'lishgan. Eslatib o'tamiz, Talibonlar tomonidan Afg'oniston egallanganligidan keyin IShID eng faol terrorchilik guruhiga aylangan va 2022 yilda 422 kishini o'ldirgan.
Terrorizm bilan bog'liq o'lim holatlarining qariyb 67% IŞİD hisobiga to'g'ri keladi. Ma'lumot uchun O'zbekiston ushbu indeksda 2016 yili 125 o'rinni, 2019 yilda esa 132 o'rinni egallagan edi. Ukrainaliklarning 82% mamlakatning NATO'ga kirishini qo'llab-quvvatlashi ma'lum qilindi. Shuningdek, mamlakat aholisining 97% esa Rossiya ustidan g'alaba qozonishiga ishonadi. Bu haqda Ukraina va jahondagi vaziyat haqida o'tkazilgan yirik so'rovnoma natijalarida qayd etilgan. Unga ko'ra, aholining qolgan 74% Ukraina o'z hududlarini 1991 yil chegaralari doirasida qaytarishiga ishonch komil. Shu bilan birgalikda 8% aholi Kiyev Qrimni qaytarib ololmaydi. 9% chegara o'tgan yilning 24 fevralda keng ko'lamli bosqin boshlanishidan oldin mavjud bo'lgan holatiga qaytadi deb hisoblamoqda. Shuningdek, ukrainaliklarning katta qismi, ya'ni 91% Vladimir Zelenskiyning harakatlarini ma'qullaydi. Qaysi davlat yoki xalqaro tashkilot Ukrainaga ko'proq yordam bergan haqida so'ralganda, respondentlarning ko'pchiligi Polsha va AQShni, ikkinchi o'rinda Buyuk Britaniyani qayd etishgan. So'rovnomadan ma'lum bo'lishicha, ukrainaliklarning 82% mamlakatning NATO'ga kirish uchun ovoz berishga tayyor. Bu o'tgan yilning iyun oyiga nisbatan 10%ga, 11 oy oldingisiga nisbatan esa 23%ga ko'pdir. Xitoy Gaaga sudining qaroriga munosabat bildirdi. Mamlakat tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi davlat rahbarlarining daxlsizligiga ishora qilib, Ukrainadagi harbiy mojaroni diplomatik yo'l bilan hal qilishga chaqirgan. Xabarga ko'ra, Xitoy tashqi ishlar vazirligi Vladimir Putinni hibsga olishga order bergan xalqaro jinoiy sud bu masalada obyektiv va xolis pozitsiya tutishi va ikki tomonlama standartlardan qochishi kerakligini aytgan. Qayd etilishicha, Xitoy tashqi ishlar vazirligi vakili 20 mart kuni Si Szinpinning Rossiyaga tashrifi boshlanishidan oldin shunday bayonot bergan. Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi shuningdek, Xitoy Rossiya va Ukraina o'rtasidagi ehtimoliy tinchlik muzokaralarida konstruktiv pozitsiyani egallashini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, xalqaro jinoiy sud Rossiya prezidenti Vladimir Putinni hibsga olishga order bergan edi. U Ukrainaning bosib olingan hududlaridan bolalarni Rossiyaga noqonuniy deportatsiya qilishda gumon qilinmoqda. 26-27 mart kunlari yerni magnit bo'ronlari qoplashi ma'lum qilindi. Bu haqda sun'iy yo'ldosh tizimlari va dunyo bo'ylab ilmiy xalqaro meteorologiya laboratoriyalari ma'lumotlaridan foydalangan holda onlayn prognozni amalga oshiruvchi Meteoagent xabar berdi. Xabarga ko'ra, 26 mart kuni K indeksida 7 darajada magnit bo'roni bo'lishi kutilmoqda. 27 mart kuni esa bu ko'rsatkich 6 darajani tashkil qiladi. Bu kunlari hatto sog'lom odamlar ham salomatligidagi o'zgarishlardan shikoyat qilishi aytilmoqda. Xususan, bosh og'rig'i, holsizlik, diqqatni jamlashda muammolar, asabiylashish kuzatilishi mumkin. Shuningdek, surunkali kasalliklarga chalingan odamlar va qariyalar o'zini yomon his qiladi, deyiladi xabarda. Eslatib o'tamiz, avvalroq 6 mart kuni K indeksida 6 darajada, 7 mart kuni esa 4 darajali magnit bo'roni bo'lishi ma'lum qilingan edi. Xitoyda sun'iy intellekt asosida virtual teleboshlovchi yaratildi. Texnologiya minglab boshlovchilarning professional mahoratiga ega va istalgan mavzuda erkin gapira oladi. Virtual qiz yil bo'yi istalgan mavzudagi yangiliklarni efirga uzata olishi aytilmoqda. Xabarga ko'ra, boshlovchi faqat oldindan berilgan savollarga javob bera oladi. Uning javoblari Xitoy Kommunistik partiyasi Markaziy qo'mitasi tomonidan o'z g'oyalarini singdirish uchun ishlatiladi. Shu jihatdan tomoshabinlar sun'iy intellektni propagandada ayblamoqda. Shu bilan birgalikda u ilg'or texnologiyalar, soliq imtiyozlari, to'lovlar Xitoyning ikki sessiya siyosiy konferensiyasini muhokama qilishi ham mumkin. Biroq boshlovchi javobi odamlar tomonidan oldindan yozilgan va hukumat tashviqotini o'z ichiga oladi. Sun'iy intellekt yordamida yaratilgan boshlovchi birinchi marta maxsus platformadagi videolavhada namoyish etilgan. Rossiya global fojiadan ogohlantirdi. Xabaringiz bor, Buyuk Britaniya Ukrainaga uranli o'q-dorilarni yetkazib berish niyatida ekanligini ma'lum qilgan edi. Rossiya Davlat Dumasi spikeri, agar Buyuk Britaniya bunga qaror qilsa, birinchi navbatda Yevropaga ta'sir qiladigan global fojia sodir bo'lishini aytdi. Bu haqda u o'zining Telegram kanalida yozgan.
Onun so'zlariga ko'ra Washington, Yugoslaviya va Iroqda ham xuddi shunday ssenariyatlardan foydalangan. Bu esa hududning ifloslanishiga, shuningdek odamlar orasida saraton kasalligining keskin kuchayishiga olib kelgan. Shuningdek, spiker uranli o'qdorlar yetkazib berilgandan so'ng Kiyev iflos bomba va yoki taktik yadro quroldan foydalanishi mumkinligini, agar bu sodir bo'lsa, ortga qaytib bo'lmasligini qo'shimcha qilgan. Eslatib o'tamiz, oldinroq Rossiya mudofaa vaziri ham yadroviy to'qnashuv tobora yaqinlashib borayotganligini aytgan edi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.